Ey! Nimani o'ylayapsan? Siqilyapsan? Ya, siqilmayapman, просто o'ylab o'tiribman. Mashina Matiz-ku. Kimdir kelib turib, "Men senga 10 ming, 100 ming" deb bersa, zo'r bo'lardi. Lekin unaqa odam yo'q-u, to'g'rimi? Bor shunaqa tanishim. Yo'q-e? Xohlasang, bitta buyrak bersang, shaharda yangi olgan 3 xonali дом bor ekan. O'shani beradi. Xohlasang, yana bittasi bor. U endi опасный roq. Yuragingni berishing kerak. Chorvoqdan bitta dala hovli, Yakkasaroydan 2 xonali yangi новостройка дом, kadastri chiqqan. Xohlasang, endi u опасный da, u yoqqa yashashing kerak bo'lmay qoladi. Xohlasang, osonrog'i bor. Bitta o'pkangni berasan. Sergelidan 3 xonali дом, Chorvoqdan bitta dacha, Yakkasaroydan 1 xonali дом ini berar. A nima, Alisher, baribir chakimani tugatib o'tsan o'pkangni.